Привет, ребята, с вами Мири Лоб. Я покажу новые фишки. Я уже, ну, так сказать, научился немножко Майнкрафту. Не, это как читы, но это не читы. Давай побыстрее. Я там сейчас после бассейна просто, поэтому не очень. Да, это творческий мир. Ну, да, конечно, потому что это же... Смотрите, лайфхак. Вот так выходите, опять заходите. А теперь здесь должен быть вот такой. Craft Master 3D. Здесь вот такой будет, а не полоской. Вот. Смотрите, я сейчас не буду показывать. Вы уже догадались? Вот. Это рычаги. Вот Мирилок. Это новое видео. Подпишись. Я не понял. Тогда я нету. Подпишись. Я узнал, как управлять командами. И еще у меня есть барьер. Да, реальный барьер. Вот. Это песок, да, песок. Сейчас, минутку. 20 минут. Мама. Мама, господи, мама. Voy, sizlarni tashqaritaymiz. Hozir bir minut. Qaraman, men o'ylab, men anaqa qildim. Qara, hozir men baryer bilan Yandeksda ishlayaptimi? Qara. Men ko'ryapsanmi? Nima bu yoqda turibdi? Nima deb o'ylaysan? Nalonni salat nima bu o'mi? Biz случайно emas. Baryer bor bu yoqda. Nima? Telefon. Ey, sandi, qara. Men просто beradilar. Ber. Men Minecraft o'ynayman ekan. Amanat turibdimi? Ular bo'lmaydi. Roblox o'ynak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerdan bo'lyapsiz? Biz deganmiz, eshitib turib, eshitdik. Mana qara. Привет. Меня зовут. Это новое видео. Подпишись. Я узнал. Qani birga bir. Fer, bekor o'chirib tashlading. Men Minecraft o'ynab o'tiraman, boshqa narsalar o'ynaysan. Давай. Давай. Yo, to'xtama, yangi komandalar topishim kerak yana. Yangi Ha? Mana oddiy Minecraft, lekin komandalar bilan. Komanda любой bo'ladigan Minecraft. To'xta. Assalomu alaykum. Soatingni ko'rib. Menga bitta olib bermadingiz. 6:27. Qaytarib beraman. 6:27. Kim qilgan bu? Ha? Yana ошибка. Ana man jo'ralarga qo'shib qo'ying. Yangi gruppa ochdik. Yangi emas, eski bu manga. Eski gruppa qo'shdik. Sizlarga yangi. Manga linkini jo'natingmi? Sana 67mi? He, Man 67. qo'shilib bo'lganman. He, qo'shilib bo'lgan. 67, 67, 67, 67. Nima deganlaring? Ana MM. 6 6, 7. 6, 7, 6, 7, 6, 7. Voy. Wi-Fi to'ppi. Ana O'ynagim kelmayapti bo'ldi. Robotdan o'chirib tashladingmi? He. To'xta. Hammada o'chirib tashladim. Bitdimi yana bir narsa o'zim. 6, 7. To'xta. Javohir-ku Input. 90 90 88. O'sha qilaman dedim. O'zga Harakat qildi. Mana oyoq kiyimni olib qo'y, kiyim. Javohir. Hı? Buni uyga ber. Tashib qo'yma o'zim ana qo'yma. Yo'q, etdi eshigini. Tuttu. Uni tepaga olib qo'y. 6, 7, 6, 7. Man chi Roblox dahshat anavi topdim. Modlar. Modlar yo'q. Baklar bor. Robloxga kirib, please. Man You Fred o'ynayotgandim. Snake o'ynayotgandim. Internet tarqat. Bilasan, menda internetim yo'q. Yo'q. Men daltonik. Faqat Mana undan birinchida Wi-Fi'ni o'chirasan, tochkani ochasan. Mana hozir kiraman. Keyin ikkalamiz o'ynaymiz. Masalan, mashina o'ynaylik. Bolalar, hozir men jo'ram bilan o'ynayman. Qarang, mana ulandim. Сразу, mana. Javohir теперь. Mana сразу. И вот hammasi Asad qandaysan? Ha, bolalar. Men o'yin boshladim. To'xta, men boshlayman. Telegramda foydali xabar. Hemen. Bo'pti.